Talabalar, shogirdlar juda ko'p so'raydi. Ustoz, baraka haqida ko'p gapirasiz. Baraka, baraka deysiz. Baraka o'zi nima bu? Ko'zga ko'rinmaydigan narsa. Qanaqa tasavvur qilishimiz kerak? Qanaqa ishonishimiz kerak deydi. Ishonchligi qalbdan bo'ladi-yu, ular tasavvurini, ular tushunadigan tilda gapirib bermasak, mollarda bu narsaga sal shubhali qarashadi. Bir kun nima qildim? Ikkita banka olib keldim. Ikkita 1 litrli banka. Shu talabalarga aytdim. Ikkala bankani qo'ydimda. Bittasiga suv solamiz bolalar dedim. Qancha ketadi? 1 kilo ketadi. Ikkinchisiga asal solamiz. Qancha ketadi? 3 kilo ketadi. Idish o'zgardimi? Idish o'zgarmadi. Hajm o'zgardimi? O'zgardi. Mana shu idish bizni rizqimiz yozilgan idish. Faqat bizga qolgan narsa ichini nima bilan to'ldirishimiz. Xohlasangiz suv solinglar, xohlasanglar asal solinglar, xohlasanglar deylik qo'rg'oshin solinglar, yanada og'ir bo'ladi. Ya'ni zichlikni oshirishimiz muhim. O'rganayotgan narsalarimizning zichligi hajmga ta'sir qilmaydi, lekin og'irligiga ta'sir qiladi. Tushundinglar? Ya'ni idish kattalashib qolmadi, lekin solinayotgan narsamiz qadrliroq narsani soldik. Ya'ni bu narsalarning formulasi bor. Formulasi kim o'rgatgansa, payg'ambarimiz o'rgatganlar. Ya'ni sahar turish, ota-onani duosini olish, yetimni duosini olish, kasalvanti duosini olish, muhtoji duosini olish, safarga chiqqan odamni duosini olish va ba'zi duolar bor Allohdan so'raladigan. O'shalarni qilish orqali boyiga solgan sutimizni aylantiraversak qaymoq bo'ladi. Ya'ni o'sha aylantirish zichligini oshirib beradigan amallar bor. Shuni ko'paytirsak, suvimiz bizda asalga aylanadi. Asalimiz qo'rg'oshinga aylanadi. Idishimiz o'zgarmagan holatda ko'proq narsaga ega bo'ladi. Ya'ni tasavvurga ega bo'lish kerakki, ichiga nima solamiz? Rizqimiz yozilgan, faqat baraka orqali biz uni kengaytirishimiz emas, barakali qilganimiz ko'paytirishimiz degani. Shu shunaqa tasavvurga ega bo'lishdi va ozgincha xulosaga kelishdi bu orqali.